بسم الله الرحمن الرحيم. بودکن درسته اسلاتو اتدیک اراقنه منو شو اصر گچه بگن تاریخنه بر سلامه کورب چختیک با تفصیل کورنشته تاریخ درسلرده اتدیکن بوزیگده اسلاتو اتدیک اراقته نمالر انگلیزلر عثمانی خلافاتتن ایروالده دیدیک آدملرگه هر خلو وعدالر بیرب اولارگه عرب دولت تکلب بیرمندب Rasululloh sollallohu alayhi vasallam nasldan deyilgan Husayn, Husayn ibn Ali degan kishi Makkaning hokimi bo'lgan ashroflardan. O'sha odamga va'da berib, butun arab o'lkalarini senga beramiz deb olib kelishdi uni. Keyin bermadi ular. Unga faqat o'g'liga Iroq o'lkasini berishlikni reja qilishdi. Hozir mana shu mavzudan davom ettiramiz. Iroq Usmoniylik xilofatidan ajratib olingandan keyin ikki bosqichdan o'tdi dedik. Birinchisi o'sha qirollik bosqichi, xuddiki Saudiyaga o'xshagan. Uchta qirol o'tdi unda. Ikkinchisi respublika haqiqiy davlat ko'rinishidagi. Undan keyin prezidentlar keldi. To Saddam Husayngacha bo'lgan tarixni o'rganamiz dedik. Hozir xullas mana shu Faysal ibn Husaynni qirol tarzida taxtga olib kelinishligiga to'xtagandik, shundan davom ettiramiz. Faysal ibn Husayn kim? Husayn ibn Alining o'g'li. U kim dedik? Husayn ibn Ali Rasululloh sollallohu alayhi vasallamni nasldan bo'lgan Makkaning hokimi. Hasan Husayn zurriyotlaridan chiqqan bu. Endi tabiiy o'rtada o'nlab avlod bor, 20 dan ziyod ham ehtimol. Ana shu odam Husayn ibn Ali Makkaning hokimi. Misrdagi inglizlarni vakili Henry McMahon bilan uchrashgandi. Inglizlar Misrni bosib olgan, ya'ni. O'shanda mana bu odamga Makkaning hokimiga taklif qilishgan, sen Usmoniylardan arablarni ayirib ol degan. Buni aytdi-ku, biz odamlar Muhammad Vahobni ayiblaydi. Usmoniylardan ayrilgan deb Muhammad Vahob ayrilmagan. U Muhammad Vahob zamonida ayrilishlik vaziyati ham yo'q edi aytdik. Ha, mana ayrilganlar kimlar, buni qarang. Rasululloh naslidan bo'lgan odamlar. Nima deysiz endi? Odam Rasululloh naslidan bo'lsa, bo'ldi emas ekanda. U Henry McMahon inglizlar vakili Misrdagi. Unga va'da bergandi. Agar shu arab o'lkalarini mustaqil qilib bersang, senga shu davlatlarni topshiramiz, podshohi bo'lasan degan. Xo'p, bu qanday mustaqil qilib bera oladi? Chunki bu ana shu Rasululloh navorasiman deb, nasldanman deb, ya'ni odamlarni o'ziga ergashtira oladi degan inglizlar. Haqiqatan johillar shunaqada, bu kishi ishon bo'ladi deydi, ketaveradi orqasidan ergashib. Mana shu kishi Rasululloh nasldan bu kishi, u kishi bilanmi sen bilasan deydi, ketaveradi. Qo'yga o'xshab. Ana shuning uchun inglizlar shunaqa odamlardan foydalanadi, mana qarang. O'zimizda ham shuda ishonbuvalar qilib olib kelib, ana shularni Shiboxoni bilmasa ham mufti qilib qo'yadi qarasangiz. Odamlar bir narsa desangiz, sen bilasan, bu bilan o'tiraveradi keyin. Ammo bular hali aytamiz, kalbasi zavodgacha mindiladigan eshak qilib ishlatadi, kimni foydalansa ham kofirlar. Inglizlar ana shunday qilib Usmoniylardan arab o'lkalarini ayirib olishdi-da shu Husayn orqali. Lekin va'dasida turmadi. Husaynga ham, boshqasiga ham va'dasida turmadi. Balki kofirlar o'zi birlashdi. Inglizlar bilan fransuzlar, Rossiya ham bunga rozi bo'ldi. Arab davlatlarini bo'lib olishdi. Mana hali Sykes-Picot ittifoqi bo'lib o'tdi. Ikkita katta mustamlakachi davlatlar, inglizlar bilan fransuzlar arab davlatlarini bo'lib oldi. Suriyani Fransiya oldi, Iroqni va Iordaniyani Britaniya oldi. Mana shunday qilib o'rtadan chegaralar tortib hech vaqo berishmadi, yo'q hech vaqo. Ishlatishdi quruqqa. Ana shuni aytadi, xosirot dunyo val oxira. Dunyoni ham oxiratni ham boy berdi deb. Shu kofirni qo'lidagi xizmatkor odam mana shunaqa bo'ladi. Keyin inglizlar o'ylashdiki, agar endi bu do'stlariga, ya'ni anavi Husayn uning bolchaqalari ixloslik bo'lishmasa, ular yuz ochilib qoladi. Ya'ni va'da qilgan narsasini bermasa, ular keyin bularga ishonmay qo'yadi qaytib. Hali kerak unaqangi odamlar, Husaynga o'xshagan odamlar inglizlarga. Shuning uchun o'zlarini foydasi uchun, ya'ni ulardan foydalanishligi uchun inglizlar. Ularni manfaati uchun emas, ya'ni hali Husaynni, uning zurriyotini yoki musulmonlarni manfaati uchun emas. O'zlarini inglizlar manfaati uchun ular o'ylashdiki, bu Husaynga va uning bolalariga biror narsa berish kerak endi. Xuddiki ta'bir joiz bo'lsa, endi haligi bir it kechasi bilan yuzi xurlab chiqsa, ha endi bechora kechasi bilan xurlab chiqibdi deb shu nimanidir umid qilib o'tiribdi, buni tashlab qo'ymaydi deysiz-ku.
Ana shunday boshqa narsa emas bu mana qarang. Shu darajada xor muomala qilgan kofirlar ularga. Inglizlar o'yladiki, bularda baribir diniy o'rni bor jamiyat ichida. Bular Rasulullohning nasldan, shurafo. Yana markaziy o'rni ham bor, ya'ni Makkani hokimi har holda, musulmonlarning markazi. Shu ikki e'tibordan musulmonlarni jamlay oladi bular. Bular orqali musulmonlarni boshqasidek bo'ladi deb shuni reja qilishdi. Keyin ular qo'rqinchli odamlar emas edi inglizlarga. Ular hech qachon musulmonlarni birlashtirib xilofat e'lon qiladigan odam emas edi. Inglizlar shuni bilardi. Inglizlar ana shundan qo'rqardi yoki boshqa nasroniy davlatlar ham ana shundan qo'rqardi. Ular bor yo'g'i qilayotgan ishi bo'lsa, ba'zi iqlimlarni o'zini hukm ostida birlashtirib bir podshoh bo'lib olishlikni istardi bular, masalan, Arabistonni, Suriyani yoki Iroqni. Bu unaqangi qo'rqilmaydigan narsa emas, inglizlarga hech qanaqangi xatar tug'dirmaydi nasrolarga. Bu mintaqalardagi arablar hech jamlanib xilofat bo'ladigan ahvol ham qolmagandi o'zi, chunki hammasida millatchilik ruhi urchib, jaholat urchigan, hech qaysi xilofat degan narsani qaytarishlikni reja ham qilmayotgan bu odamlar. Xalqlar ham buzilib ketganda endi baribir. Aqidaviy jihatdan ilm fan, ya'ni musulmonlar ichida yo'q qolingan. Zaiflashib ketgan johil edi odamlar, tarqoq edi. Hech ularni bir xilofat qilib birlashtirishlikni imkoni ham yo'q edi. Xususan katta davlatlar qarab turgan holatida. Xullas aytmoqchiki, ana shu uchun ular nima qildi? Shu Husaynni bolalariga bir narsa berishimiz kerak dedi. Ular toki bir g'alabaga erishgan kishidek bo'lib yana sodiq xizmat qilsin bizga. O'shanda Husaynni bolalaridan Faysal ibn Husayn degani bordi mana shu. U birinchi Suriyaga podshoh qilingandi. Lekin undan haydavorilgan keyinchalik. 1338 hijriy yilda, milodiy 1920 yilda. Chunki fransuzlar Damashqqa kirib kelgan. Hop, fransuzlar nimaga haydaydi uni desangiz, fransuzlar o'zini odamni qo'yamiz degan. Bular bo'lsa inglizlar o'zini odamni qo'ygan bo'lgan yerga. Ya'ni mana shu Faysalni ikkita mustamlakachi davlat Suriyaga talashgan xullas. Fransuzlar bilan inglizlar. Endi inglizlar o'yladiki, ana shu Faysalni Iroqqa hokim qilsak munosib bo'ladi. Chunki haydalib surgun bo'lib yuribdi hozir. Zaif, biz uni boshliq qilsak boshqalardan ko'ra bizga ko'p itoatgo'y bo'ladi bu. Va chizig'imizdan chiqmaydi. Keyin baribir Suriyani boshqargan, boshqaruvni biladi, tajribasi bor. Turoy boshqarganda Suriyani. Va keyin haydalganda fransuzlarga aslida inglizlar o'z yim qilgan uni. Uni ba'zi itoatsizliklar uchun. Shuni ular bilgan inglizlar. Endi ko'rdi bu itoatsizlikni oqibati nima bo'lishini. Shuning uchun endi itoatsizlik qilmaydi. Shuning uchun Iroqqa hokim qilsak bo'ladi buni degan. Qirolda, ya'ni hozirgi Saudiyaning qirollari bor-ku, nasl-nasab bilan kelyapti. Ana shunga o'xshagan, buni ham nima Iroqqa qirol qilishyapti. Endi sizga savol shunaqa paytda. Inglizlar Iroqni bosib olib o'tiribdi. O'ziniki hozir Iroq ularni Usmoniylardan ajratib olgan. Nima o'zlarini bitta odamni olib kelib prezident qilib qo'yishmayapti? Qilib ko'rgan bu narsani ular. Intidab deyiladi. Ya'ni inglizlarga tobiy davlat qilishgan Iroqni. U natija bermagan ularga, chunki xalqlar musulmon. Odamlar uni boshida kofir turishligini yoqtirmaydi. Qo'zg'olonlar bo'lavordi, o'ttaga uni qancha to'polonlar bo'ldi. Shuning uchun ular o'ylashdiki, endi o'zlaridan bitta hokim chiqarib qo'yishimiz kerak. O'sha hokim ikki tomonga ham ishlasin. Siz ham kuymasin, kabob ham kuymasin. Ham musulmonlar qarasinda, u ana desin, musulmon hokimimiz. Xususan mana Rasululloh nasldan bo'lsa, ey ishonbo deydi, boshiga ko'taradi. Va u ishonbo bizda odam bo'lsin. Bizga xizmat qilsin. Ana shu uchun endi olib kelyapti. Hozir ham xuddi shunday deb aytdim. Chechenistonda ekan soqol qo'ygan ana podshoh Chechenistonni. U Rossiyan podshohidan nima farqi bor? Soqoldan boshqa farqi yo'q. Shuning uchun medal berdi ruslar unga, Checheniston podshohiga. Tushunmagan johillar, sufilar tasvir sanab yurishdan boshqa narsaga kallasi ishlamaganlar. Shuni nima deydi? Ey, mana soqol bor prezident nima deyapsan deydi. Keyin inglizlarning tashqi ishlar vaziri Curzon degani bu nimaga bosh malikka, ya'ni inglizlarda o'sha qiroliga-da, ya'ni maktub yozdi.
Iroq haqida undan maslahat so'radi. Fikr bildiring, Iroqqa kimni podshoh qilaylik dedi. Ya'ni inglizlarni qirolini noibiga maktub yo'llagan ekan, o'ziga emas. Zarar yo'q. Noib aytdiki, Faysal yaxshi dedi. U ham mana Faysal taklif qilyapti. Lekin o'z navbatda haligini Husayn yana bitta o'g'li bo'lgan Faysalning ukasi, Abdulloh degan. U ham yaxshi baribir, uni ham qo'ysak bo'ladi dedi shu mansabga. Va Iroqqa baribir to'liq yaroqlik odam yo'q hozir deyapti. Ya'ni qip-qizil kofir odam yo'q baribir demoqchi-da. Haligi nasroniymi, bir yahudiymi? Baribir shular bittasidan qo'ymasak bo'lmaydi deyshyapti. Endi shu joyda mana bir narsaga e'tibor qaratamiz-da, qarang. Bu kofirlar o'zini to'laqonlik ravishda qondira oladigan odam yo'q paytida, ha endi borib qo'yuvaryapti musulmonni bo'lsa ham. Ko'ryapsizmi? Nomiga musulmonni bo'lsa ham ya'ni. A endi musulmonlar mana shu narsani tushunmaydi hozir. Masalan, bitta xilofat tiklansa, uni chiqadi, unday deydi, buni chiqadi, bunday deydi. Ha, endi bori shu hozir endi to'lig'i qayerdan kelgan degan gapni tushunmaydi. Yo'q, shu Umar ibn Abdulazizdek bir xalifani orzu qilib o'tiraveradi, qarasangiz. Ana shuni kofirlar bilyapti, qarang, unaqa bo'lmaydi odam. Ha, borida endi deb o'sha Rasulullohning nasida bo'lgan ana shu Abdullohni yoki mana Faysalni qo'yamiz deyshyapti. Baribir to'liq bizga rozi qiladigan odam yo'q hozir degan. Ammo shunga qaramasdan yana bir necha odamlarni ismini taqdim qildi Iroq podshohligiga yaroqlik deb topilgan nomzodlar. Hodi al-Umari degani va Bag'doddagi ashroflarning kattasi. U hozir o'tamiz. Bag'doddagi ashroflarning kattasi Abdurrahman Kayloniy degan odam. Abdul Qodir Jiloniyni zurriyotdan bo'lgan odam. Endi qarang, bular qanaqa odamlar talayapti deysiz, subhanalloh. Abdul Qodir Jiloniyni bilamiz hammamiz. Tariqat peshvosi bu kishi va ahli sunna imomi, qanaqangidir bir sufi emas. Ham sunniylar, ham o'sha sufiylar, boshqa toifalar hammasi u kishini o'ziga bir imom deb tan oladi hamma, ya'ni. Ana shu kishini zurriyotdan bo'lgan bir odam vazir bo'lgan u. U ashroflarning kattasi deyilgan. Ya'ni ashroflar deganda maqsad o'sha Rasululloh naslidan deb da'vo qilgan odamlar o'zlarini. Shularning kattasi. Shu odamni tanlashyapti prezidentlikka, qarang. U ham chunki odamlarni rozi qiladi-mi? Uchinchi nomzod bo'lsa, mana o'sha Husayn ibn Alining bolalaridan bittasini qo'yamiz, deyapti. U Abdullohmi, Faysalmi, qaysi bo'lsa ham. 4-chi nomzod Misrdagi Hudaybiylar oilasidan birovni qo'yamiz. Uni Usmoniylar tarixida o'tdik. Misrda Hudaybiylar oilasini Usmoniylarga tobi bo'lib boshqargan avvalda keyinchalik mustaqil bo'lamiz deb janjallar qilishdi. Mustaqil bo'ldi ham. Ular ham qochib pisib yurganida Hudaybiylar oilasi ham ko'pchiligi. Shuncha ushlardan birini qo'ysak bizga xizmat qiladi degan. Yoki o'sha ishonchidan o'tgan bo'lgan ular, Hudaybiylar bu inglizlarni. Misrda ham chunki inglizlar boshqargan. Va vazir aytdiki, shu noib Hodi Umari degani menimcha munosibroq bo'lardi ichida dedi. Ammo tashqi ishlar vaziri aytdiki, u Abdulloh ibn Husayn yaxshiroq dedi, Faysalning ukasi. Lekin oxir oqibat vaziyat Faysalni yaxshi dinlanishlikka qaratib olibordi ularni. Eng munosibi shu deb topilindi, nimaga desa yuqorida aytganimdek, chunki Suriyada podshohligidan haydalgan, podshohlik istab yuribdi. Mana qarang shu joyini. Istab yuribdi. Istab yurgandan keyin kofirdan bo'lsa ham kelaverar ekan. Kofirlar shunaqa odamlarni qaraydi jamiyat ichida. Ya'ni podshohlikka intilib yurgan odamlarni. Ularga keyin taklif qiladi podshohlikda, o'shalar orqali musulmonlarni egallab oladi. Ana shuning uchun saylov yo'q bizda dedik podshoh qilishlikka. Chunki hamma shu dunyo paras odamlar to'planib qoladi saylovga. Shunday qilib Britaniya hukumatı, shu inglizlar ya'ni Faysalni London ziyoratiga chaqirishdi. Biz dolimizga bir kelib ket deganda. Faysal 1339-chi hijriy yilda, 1920-chi hijriy milodiy yilda Robiul avval oyining 21-sida Londonga bordi. Va Malik bilan, ya'ni London qiroli George 5-chi bilan uchrashdi. Va u George bu Faysalning dadasi Husaynga hadiyalar jo'natganida shunga tashakkurlar aytdi. Va do'stona munosabatlar davom etayotganligini bildirdi. Yana qarang mana, lekin dumlik kelyapti-da endi. Hali ham biz Britaniya bilan do'stmiz, chunki shu paytgacha uni dadasiga yordam berib kelgandi-da u Britaniya. Ammo tashab ketdi oxiri Husaynni. Shunga qaramay,
İngilizler ahdini buzganligiga. O'g'li borib laganbardorlik qilyapti endi inglizlarga. Shu darajada dunyo parasi bo'lib ketganmi deysiz endi qarang bularni. Ana shundan Rasululloh ogohlantirganlar. Ey Fatima, amalingni qil, men Alloh huzurida senga hech qanday foydam tegmaydi deganlar. Ya'ni Rasululloh nasillanman deb ana shunaqa qilib buzilma deganlarda. Keyin Britaniya hukumatı Carnewills degan kishini bu o'sha tashqi ishlar vazirining yordamchisi qarang. Faysal bilan uchrashishlikka vazifasini shunga topshirdi. Bu ham uni qay darajada hurmatsiz qabul qilishganidan dalil qiling. Itdek muomala qilyapti. Chunki hozir bu odam Iroqning prezidenti bo'lmoqchi bo'lgan odam Faysal. Britaniyaning prezidenti qirol o'zi ko'rishmaydimi bu bilan? Yo'q. Nafaqat qirol, balki tashqi ishlar vaziri ham ko'rishmayapti. O'sha tashqi ishlar vazirini sekretariga o'xshagan bitta odam koronavirus degan. O'shani ko'rishtirishyapti. Shu darajada nazariga erishmagan bu xoinlarni. Battar bo'lsin, ana shu xoinlarga bitilgan taqdir. Va Iroqni podshohligini u shunga taklif qildi. Holbuki kattaroq bitta mas'ul bunaqangi muhim vazifani taklif qilishi kerak. Lekin ular atay shunday qildi. Uni sindirib o'ziga muti qilish uchun. Bu siyosatni hozir qarasangiz Rossiya qo'llayapti. Mana Suriyaga boradi-da Putin. U katta xolasini uyda yurgandek yuradi Suriyada qarasangiz. Ana Suriyaning prezidenti uni orqasidan yugurib yuradi. Putin yonida turmoqchi bo'lsa Suriyaning prezidenti mana Tog'ut Bashshoh. Nimani Putinning qurolli kuchlarini boshlig'i unda kasbimdan ushlab orqaga tortib qo'yapti. Sen orqaga o'tir. Nimada u bilan o'tiradigan darajaga yetgani yo'q halsan degandek qilib. Ana shu xorlik qanimdan bu xoinlarga bitilgan. Endi shunga qaramay, qarang. Bu xoin odamlar xursand kutaverar ekan. Xurosqan bersa ham yoki haligi so'rg'ich bersa ham onani ko'kragini tutqizdi menga degandek yosh bola. Ana shunga o'xshab Faysal shunga ham xursand bo'lib ketdi deyapdi. Tashqi ishlar vazirini sekretari bilan ko'rishganiga ham. Yuzlarida chehralar ochilib ketdi deyapdi. Lekin bitta e'tiroz bildirdi, to'g'ri e'tiroz edi u. Uki shomliklar, ya'ni Suriya xalqi va u yerdagi o'sha mas'ullar. Uning akasi yoki ukasi o'sha Abdulloh ibn Husaynni Iroqqa podshoh qilmoqchi bo'lishayotgandi. Faysaldan avval va uning o'sha ukasi Abdulloh ham bunga rozi edi bu mansabga. Keyin bu suriyaliklar uning akasi Faysalni Shomdan haydab yuborganligi uchun suriyaliklardan intiqom olaman deb yurardi u. Ha endi bu hozir borsada Faysal akasi o'tirmoqchi bo'lgan kursiga o'tirib olsa, nomatlik bo'ladi-ku bu. Ya'ni akasi uni himoya qilaman deb yurdi o'zi. Ana shuni e'tiroz bildirdi faqat. Shunda ham qarang, bu xiyonat bo'lib qoladi-ku bu demayapti. Ya'ni musulmonlarga, balki akamga xiyonat bo'lib qoladi deyapti. Akam Iroqqa podshoh bo'lmoqchi-ku deyapti. Shunda muammoni yechishlikni istadi inglizlar hukumatı. Lawrence degan kishini Shomni janubiga jo'natishdi Abdulloh bilan uchrashishlik uchun. Uni fikrini bilib kelmoqchi bo'lishganda va unga Suriya podshohligini taklif qilishdi. Sen evaziga akangga Faysalga Iroq podshohligini berasan deyshti. Ikkita davlatni olib berishyapti, ya'ni. Lawrence Abdulloh bilan uchrashdi va unga vazifani taklif qildi. Birdaniga muvofiq bo'ldi u ham. Aka-uka ikkalasi ham o'zi tayyor turgan bo'lganda, pishib turgan bo'lgan deydi-ku, ana shunga o'xshab. Bular tayyor birdaniga taslim bo'ldi. Hech qanday shart ham qo'yib o'tirmadi, qarang. Bo'ldi, bizni podshoh qilinglar degan. Lawrence xursand bo'lib qaytib keldi-da, mas'ullarga natijani bildirdi. Keyin Britaniya hukumatı koronavirusni Faysalga jo'natishdi yana. Ikkinchi marta unga akasi muvofiqligini xabarini bildirishdi. Faysalning nafsi ham shunda xotirjam bo'ldi. O'sha qo'rqgan narsasi ketdi-da, o'ki akam nima bo'ladi deyotgandik-ku, akasi bilan rozi. Va endi u qalbi xotirjam bo'lishi uchun Faysal o'zi akasiga maktub yo'llab shuni aniqlashtirib oldi. Akasi xabar sahih dedi. Ya'ni qo'rqma, men o'zim muvaffaq bo'ldim degan. Endi biz aytdik, Suriya u aslida nimalarni, fransuzlarni hukmiga tobi edi. Hozir buni inglizlar egallab olyapti, qarang. O'zini odamini qo'yibdi. Ana shuning uchun fransuzlar hukumatı bunga rozi bo'lmadi Londondagi uchrashuvlarga. Va bu narsani noinsoflik bo'pti dedi.
Fransuzlar axborotlari tinimsiz inglizlarni yomonladi. Ular fransuzlarga va'da bergandi. Faysolga yordam bermaymiz deb. Fransuzlar haydab yorgandi chunki Faysolni buni. Endi bo'lsa Faysolni Iroqni hokimi qilyaptikan. Va yana inglizlarga fransuzlar shu shart bilan Mosul shahrini bergan bo'lgan. Faysolga yordam bermaysan deb, ya'ni. Va shunga qaramay inglizlar ahdini buzibdi deb xillas tinimsiz fransuzlar inglizlarni yomonlayapti. Chunki inglizlar Suriyani ham egallab olyapti, bu Fransiyaning haqqini ham. Va o'sha fransuzlarga muxolif bo'lgan Faysolga yordam beryapti uni podshoh qilib inglizlar. Ammo inglizlar bu Fransiyani jig'biron bo'lishligiga hech parvo qilishmadi. Natijada Fransiyani istagan narsasi amalga oshmadi, baribir shu Faysolni Iroqqa olib keldi inglizlar. Endi Faysol Iroqqa kelishdan avval Percy Cooks degan inglizlar hukumatini vakili Iroqqa borib, avval muhitni tayyorlab turgan unga. Ya'ni odamlarni miyasini o'rgata boshlaganda odamlar hukumat yo'qligidan bezor, hamma yoq to'polon. Borib, u odamlarga hukumat tashkil qilib turgan u. Vazirlar, ichki ish, tashqi ish degandek, toki Faysol tayyor narsaga kelsin. Xuddiki mana Rasululloh sollallohu alayhi vasallam Madinaga borishlaridan avval Mus'ab radhiyallohu anhu shu kishiga o'xshagan sahobalar borib, Madinani tayyorlab turganlar-ku. Rasululloh shunday kelganlar, boshqarib ketganlar. Shunga o'xshagan ishni qilishyapti bunga ham kofirlar. Ha endi kofirlar yugurib yurgan odam kimga xizmat qiladi ayting? Kofirlar uning uchun yugurib yurgan odam. O'sha kofirlarga xizmat qiladi. Endi Faysol uchun hozir borib hukumat tayyorlashdi. O'shanda qarang, o'sha Faysol kelganiga qadar hukumatga bosh bo'laydigan odam qilib bosh vazirda endi bu. Ana o'sha Abdurahmon al-Kayloniyni tanlashdi. O'shanga topshirishdi, sen hukumatni tashkil qilib turdi ishdi. Faysol kelguncha. U kim dedik? Abdurahmon al-Kayloniy Abdul Qodir Jiloniyning zurriyotidan u. Kayloniy Jiloniy shu bitta. U Abdul Qodir Jiloniyning zurriyotidan bo'lgan Abdurahmon Kayloniy o'sha Percy Cooksni bosh qoshligida hukumat tuzdi. Endi demak tuzilayotgan hukumat ham o'sha inglizlarni rozi qiladigan hukumat. Majlis shura tuzdi, ya'ni oliy majlis. Oliy majlisining a'zolari ichki ishlar vaziri, moliya vaziri, adliya vaziri, himoya xavfsizlik vaziri, tijorat vaziri, vaqf vaziri va hokazo. Hammasi bular ana o'sha inglizlar rozi bo'ladigan odamlardan tashkil qilingan. Bizni bu voqealarni o'rganishimizdan ham maqsadimiz hozir mana shu. Odamlarga tushuntirish, sen valiyil amrimiz, amirimiz deyotgan podshohing mana qara. Va o'sha podshohining yonidagi odamlari oliy majlisdagi qanaqangi odamlar bo'ladi. Hozir biz Iroqdagi bu vaziyatda shunaqa bo'lganini tushuntiryapmiz. O'zimiz yurtlarga ham kelamiz albatta. Qanaqangi qilib mana shu Rossiyaning odamlari olib kelingan. Arab o'lkalarida bo'lsa mana inglizlar odamlari. Keyin Qohirada bir anjuman bo'lib o'tdi. Nega endi Qohirada? Chunki aytdik, Misr ham inglizlarga tobi bo'lgan. Bu yerda ham uchrashib Qohirada u Faysolni ham chaqirishgan. Natija nima bo'lishligini kuzatish uchun u ham borgan. O'shanda bir qancha masalalar ko'rib chiqilindida Qohirada. 1921 yil milodiy, Hijriy 1339 yil, ya'ni. O'shanda Iroq hukmiga qirol tarzida Faysolni ham taklif qilindi. Hamma ingliz kattalari ko'rib chiqdi bu masalani. Rozi bo'lindi Faysolni Iroqqa qirol qilinishligiga. Endi bu narsa bir majburiydek bo'lib qolmasligi uchun, ya'ni Faysolni qo'g'irchoqligi bilinib qolmasligi uchun odamlarga inglizlar aytdiki, Faysol Iroqqa borib hukmronlik qilishdan avval keng ko'lamda hamma yoqda axborot tarqatish kerak. Uni nomini yoyish kerak Faysolni. Ya'ni uni qaramon qilish kerak, sodda qilib aytganda. Biz aytdik-ku, mana Mustafa Kamol Otaturk turklarni kelib egallab olinishdan avval ham xuddi shunaqa qilingan. Uni avval qahramon qilib olib chiqilgan. Bir qancha janglarda inglizlar va boshqalar uni oldidan chekinib qochib ketgan. U hammani ko'z o'ngida Mustafa Kamol go'yoki qahramon bo'lib ko'rinib qolgan. Keyin mana deb o'shani qahramonni olib kelib odamlarning ovozini o'chirishgan. Soxta qahramon xullas. Hozir nima aytyapmizki, mana shunaqa qilinadi davlatlarni boshqarishda, bechora odamlarni mana shunaqa qilib o'yin qilishadi miyasini. Mana bir davlat o'zicha bitta hokimni chiqaradi-da, qarang.
birga hokim qilib qo'yadi. Keyin u hokim yibdi ekan, ichibdi ekan deyiladi, baqir chaqir urg'iq uni vazir deb ishdan olib tashlashgan. Holbuki ataydan o'zi qo'ygan bo'ladi shu uchun. Go'yoki podshoh xalq tarafida ana shuni qilib ko'rsatish uchun. O'shuni qilib aytdi, keyin mullalarga ham imtiyoz berishadi, gapiringlar ana shuni deydi. Mullalar ham chiqib olib hokimlarni yomonlaydi, keyin harom xo'rlar yibdi, ichibdi deydim demdi. Bu davlat chizib bergan doirada gapirish. Tushunmagan odamlar ey mashalloh haqda aytyapti deydi. Haligi mullani chiqib ba'zi hokimni yoki ba'zi bir nimalarni yomonlaganligini ko'rib. Yomonlasang boshqalar ham yomonlatchi shunaqa. Boshqa davlatda turgan har qanaqangi prezidentmi, vazirmi, mas'ullikda turganlar ham hammasini bunaqa gibichayotgan joyi bor-ku chunki. Shuning uchun doim aytyapmiz bu odamlarga. Agar siz bir odam haqda aytayotganligini bilmoqchi bo'lsangiz, u odam haqni hech qanday toifani royasini qilmay aytayotganligi yoki yo'qligiga qarang. Agar qaysi toifani royasini qirib aytayotgan bo'lsa, u haqda aytish deyilmaydi. Alloh Qur'onda haqda aytadiganlarda haqida laumata laimdan qo'rqmaydi degan. Hech qanday ma'lumotchi ma'lumotidan. Ana shu odamni aytilgan haqda aytadi. Xullas, Faysolda ham Iroqqa hokim qilishdan avval uni nomini chiqarish kerak. Odamlar chunki qo'rqchoqligini bilib qolmasin-da uni. Hamma yoqda shuning uchun uni ovoza qilishgan. Ya'ni Faysol inglizlarni haligi o'tkazib, ularni muzokaraga chaqiribdi, xuddiki u majbur qilyapti-da inglizlardan unga hukumat berishlikka ularni. Holbuki inglizlar o'zi bunga beryapti. Shundan keyin Britaniya hukumati, ya'ni inglizlar Faysolga odam jo'natishdi, sen Iroqqa bor deydi. Avval uni kelishligiga muhitni tayyorlashdi. Faysolni 1921 yilda milodiy Hijriy 1339 yilda uni inglizlar kemaga o'tkazishdi, Basraga qaratib yo'llashdi. Shunda uning dadasi Husayn ham tirik edi o'sha paytlarda, Makkaning hokimi. U nima Bag'doddagi Faysol kelishdan avval boshqarib turgan ana Abdurrahmonning Kayloniy bor-ku, Abdulqodir Jiloniyning zuriyatidan chiqqan. O'shanga maktub yo'lladi, o'g'lim boryapti oldinga, yaxshi kutib ol uni dedi. Faysol bilan birgalikda Carnavils ham bordi. U inglizlarning vakili. Faysolni xos maslahatchisi qilib qo'yilgan. Bu degan boshqaruvchisi uni. Faysol qo'g'irchoq o'zi. O'shanda Carnavilsga aytishganda yoki o'sha inglizlarga aytishgan. Har doim inglizlarning odami Iroqqa boshliq bo'lardi. Endi nimaga sizlar arablardan Iroqqa boshliq qo'ydinglar? Bu xatarlik emasmi degan. Shunda aytishgan ekanki, o'sha inglizlarning mas'uli, vaziri Winston degan aytgan, ya'ni to'g'ri, biz Iroqqa arablardan birini boshliq qilib qo'yapmiz, lekin yonida ingliz mana Carnavils bor-ku degan. Bu nima degani? Modom yonida Carnavils bor ekan, Carnavils boshqaradi davlatni. U qo'g'ichoq, tepadan turib boshqariladi u. Hech xavotirlanma deyishgan, ya'ni. Chunki inglizlar shu paytgacha Usmoniylardan qaysi yerda ovosa, o'zlarining odamini qo'ygan bo'lganda, endi u siyosat o'xshamay qoldi dedik. Chunki kofirlar musulmonni boshida tursa, musulmon odam nafsoniyati chidamaydi narsaga. Shuning uchun musulmonlarni aldash uchun nima qilishdi endi? Ana shunaqa. Bu ta'bir joizsa, masalan, uchun tovuqni bechorani aldab, tagidan tuxumini olib, undagi yasama tuxum qo'yib qo'yishga o'xshaydi. Bechora tovuq tuxum bosibman deb yotibdi. Yasama tuxum bor tagida. Ana shunga o'xshaydi bu siyosat. Podshohni olib qo'yibdi-da, haqiqiy podshohni. Uni yasama podshoh qo'yibdi. Keyin Faysol Basraga yaqinlashdi, Iroqqa ya'ni. Shunda Iroqdagi raisul vazaro Abdurrahmon Kayloniy uni kutib olishga chiqdi. Va uni kutib olishlik uchun bir komissiya tayyorlandi. Xavfsizlik vaziri, yana boshqa katta-katta katakonlar hammasi to'planib, xullas dabdaba bilan kutib olinglar uni degan. Shovshuv bo'lsin-da, hamma yoqda qarsilar cho'nib, odamlar ye katakon keldi deb, endi uni bir prezidentlik qabul qilsin, qiroldik. Britaniyaning kemasida Basraga yetib keldi Faysol, Shavvol oyida 1339 hijriy yilda. Uni qizg'in kutib olindi. Basra hokimi Ahmad Soni va boshqa kattalar chiqdi uni kutib olgani, ayonlar, hukumat rijollari,
hukumat vakillari. Shundan keyin Basradan kemadan tushib Bag'dodga qarab yo'lga chiqdi. Bu yuqoridagi Faysal hamma shahardan o'tayotganda unga bayram qilib tantanalar bilan o'tkazinlardi. Hulla, Najif, Karbalo shaharlardan o'tib-o'tib kelib, oxiri Bag'dodga yetib keldi. Keyin majlis vazoro unga bayat berdi. Qirol tarzida unga. Va 1921-yilda milodiy hijriy 1339-yil Zulhijja oyining 18-sida unga toj kiygizildi. Mana shunday qilib Iroq Usmoniy xilofatdan ayirib olinib, Rasululloh nasldan diningan ana shu Faysal ibn Husaynga topshirildi uning oilasiga. Undan keyin aytdik, 3 kishi hukmronlik qildi bu qirollikdan. Hammasi bo'lib 38 yil hukmronlik qildi bu qirollik. Birinchisi Faysal hukmronlik qildi. Bu Zulhijja oyidan 1339-yilda 1352-yilning Jumadul Avla oyigacha hukmronlik qildi. Faysal ya'ni. Ikkinchisi Faysalning o'g'li keldi keyin. G'ozi ibn Faysal degani. U Jumadul Avla oyidan 1352-yilda 19-jumadul avval oyini 1358-yilda safar oyining 14-siga chirgan. Mana shu o'g'li hukmronlik qildi. Keyin uning navarasi keldi. Faysal 2-chi ibn G'ozi ibn Faysal 1-chi. U 1358-yil safar oyining 14-sidan 1377-yil Zulhijja oyigacha 27-sigacha taxtda o'tirdi. Hammasi bo'lib xullas bu qirollik 38 yil qirollik qildi. Endi qarang. 38 yil qirollik uchun sotqinlik qilishdi. Bitta odamni yarim umri ham emasmi? Yarim umri ham deng. Azizdim endi shu oxiratni boy berishga. Oxiratiga endi hukm qo'ymoqchi emasmiz, mayli, lekin nima bo'lganda ham xoinlikdi bu. Xilofatdan ayirib olib ana shu inglizlarga tobi bitta davlat qilib berish. Shular boshlab ketdi mana. Inglizlar bu 3 ta qiroldan keyin endi haqiqiy dunyoviy davlatga aylantirib oldi Iroqni. Mana hozir biz bilgan Iroq respublikasi tashkil topdi, endi xonavayron bo'ldi hamma yo'q, mana qarang. Vayrongarchilik.